O'zbekiston va Germaniya. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik tarixiga nazar solsak, o'zaro munosabatlar murosa tamoyiliga asoslanganiga guvoh bo'lamiz. Germaniya O'zbekistonning Yevropadagi nufuzli, ishonchli va vaqt sinovidan o'tgan hamkorlaridan hisoblanadi. Germaniya markaziy Yevropadagi davlat. Shimoliy Baltiq dengizlari sohilida joylashgan. Maydoni 357.000 kvadrat kilometr. Poytaxti Berlin shahri. Ma'muriy jihatdan 16 ta federal yerlarga, yerlar tumanlarga, tumanlar jamoalarga bo'linadi. Germaniya Federativ Respublikasi 1991-yil 31-dekabrda O'zbekiston mustaqilligini tan olgan. 1992-yilda mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilgan. Davlatlarimiz xalqaro maydonda ilk diplomatik aloqalarni yo'lga qo'ygan ushbu davrdan boshlab to hozirgi vaqtga qadar ishonchli hamkor ekanligini namoyon etib kelmoqda. O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi o'sha tashqi siyosiy sohadagi hamkorligimiz aytishimiz kerak, o'sha o'zaro hurmat, ishonch, konstruktiv ruhga ega bo'lganligi bilan alohida ajralib turadi. Ya'ni mamlakatlar o'zlarining milliy manfaatlarini og'a surishda yoki hamkorlik qilishda bir-birlarining milliy manfaatlarini inobatga olgan holda muloqotlarini tizimini shakllantirganlar. O'zbekiston va Germaniya Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa Xavfsizlik va Hamkorlik Tashkiloti kabi xalqaro tuzilmalar doirasida samarali munosabatlar o'rnatgan. Ishchilik va ishonchlilik tamoyillariga asoslangan sheriklikdagi hamkorlik, manfaatlar muvozanatiga rioya etish kabi davlatlarimiz tashqi siyosatiga xos xususiyatlar, ikki va ko'p tomonlama munosabatlar hamda o'zaro manfaatlarni hurmat qilish bo'yicha dolzarb masalalarni hal etish imkonini berib kelmoqda. Ikkala mamlakat turli xalqaro tashkilotlar doirasida ham biz bir-birlarining pozitsiyalarini qo'llab-quvvatlab kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu ayniqsa O'zbekistonda Afg'oniston muammosini hal qilish bo'yicha yondashuvlarni Germaniya tomonidan bir qo'llab-quvvatlanayotganligi xalqaro hamjamiyatda bu kuzatiladi. Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasidagi hamkorligimiz, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti doirasidagi hamkorligimiz bu ham ishchil davom etyapti. Albatta, mamlakatlar o'rtasidagi siyosiy sohadagi ko'p masalalar bo'yicha shu pozitsiyalarimizning yaqinligi albatta Berlin va siyosiy Toshkent o'rtasidagi muloqotlarning ijobiy dinamikasiga bir yaxshi bir poydevor sifatida xizmat qilayotganini ko'plab ekspertlar, xalqaro kuzatuvchilar buni ta'kidlab o'tishadi. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalar samaradorligi, ijobiy tendensiyalarning barchasi ikki davlat rahbarlarining samimiyat va ishonch ruhida olib borayotgan ko'p qirrali munosabatlarning natijasi o'laroq yuzaga chiqmoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2019-yil 20-22-yanvar kunlari bo'lib o'tgan Germaniyaga birinchi rasmiy tashrifi, shuningdek Germaniya federal prezidenti Frank-Walter Steinmeierning o'sha yili 27-29-may kunlari O'zbekistonga javob tashrifi ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirishga kuch berdi. O'zbekiston-Germaniya hamkorligiga oid keng ko'lamli masalalar ikki mamlakat prezidentlarining har bir muloqotlarida alohida mazmun kasb etib kelayotir. So'nggi yillarda O'zbekiston yangi davrga qadam qo'ymoqda. Jamiyatning barcha jabhalarida o'zgarishlar ro'y bermoqda. Bu o'zgarishlar va yangi tendensiyalarning butun bir kaleidoskopdir. Ikki tomonlama hamkorlik faqat iqtisodiyot bilan cheklanib qolmagani, fan va madaniyat boshqa qator sohalar ham jadal rivojlanayotganidan mamnunman. Bu aloqalarni yanada rivojlantirish bo'yicha rejalashtirilgan loyihalar amalga oshishini albatta qo'llab-quvvatlayman.
O'zbekiston va Germaniya o'rtasida xalqaro aloqalarni mustahkamlashda konstruktiv tashqi siyosatni olib borishda albatta mamlakatlarimiz parlamentlari, vazirlik va idoralari, ishbilarmon doiralari vakillari o'rtasidagi hamkorlikning o'ziga xos o'rni bor. Ikkala mamlakat xalqlarining o'rtasidagi diplomatiyasini rivojlantirish. Yevropa ittifoqining asosiy iqtisodiy va madaniy lokomotivi bo'lgan Germaniyani mana shu davrda O'zbekistondagi keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirishdagi qo'llab-quvvatlovdan foydalanish va birgalikdagi ikkala davlat xalq uchun manfaatli bo'lgan qo'shma iqtisodiy loyihalarni, madaniy loyihalarni amalga oshirish albatta ikkala davlat uchun ham juda katta ahamiyatga ega. Siyosiy diplomatiya hamisha iqtisodiy hamkorlikka yo'l ochgan. So'nggi 5 yilda o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 24% ga oshdi. O'zbekistonda nemis sarmoyasi ishtirokida 219 ta kompaniya, jumladan 97 ta yakka tartibdagi korxona faoliyat ko'rsatmoqda. 2022 yil iyul oyida Germaniya-O'zbekiston ishbilarmonlar kengashining Toshkent shahrida bo'lib o'tgan yig'ilishida 100 dan ortiq yetakchi nemis kompaniyalari vakillari ishtirok etdi. Natijada umumiy qiymati qariyb 400 million yevrolik investitsiya loyihalarini amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi qabul qilindi. Hozir O'zbekistondagi juda katta iqtisodiy o'zgarishlarda sanoat korxonalarini modernizatsiya qilish, zamonaviylashtirish, yangi asbob-uskuna stanoklarini olishda, texnologik liniyalarni shu o'zimizni sanoatimizga tatbiq qilishda biz Germaniyadan hamkorlik asosida unumli foydalanishga harakat qilyapmiz. Bu Germaniya uchun ham manfaatli. Albatta shunaqangi bir ulkan bozorga kirib borish, mana shu o'zini joyini egallash, xalqaro bozordagi yangi zamonaviy sharoitlarda, geoiqtisodiy sharoitlarda yangi iqtisodiy zanjirlarni tashkil etish masalalari, ulkan transport logistika loyihalarini amalga oshirilishida ishtirok etish. Bu yerda nafaqat O'zbekistonni milliy manfaatlari o'tdi, xuddi shuningdek Germaniyani ham bu yerda juda katta qiziqchi manfaati va ularni oldinga ko'zlangan strategiyasi bor. Aynan O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni tan olgan holda moliyaviy texnik ko'magi bu borada alohida ahamiyatga va tahlilga ega. Chunki bu ko'rsatkich ham Germaniya tomonidan bizda bo'layotgan o'zgarishlar, har bir sohada olib borilayotgan islohotlarning bir e'tirofi deb bilamiz. Ya'ni bu moliyaviy va texnik ko'magi ham oxirgi yillarda 3 barobarga oshganini ko'rishimiz mumkin va bu ham juda katta raqamlarni tashkil qiladi. Konrad Adenauer va Friedrich Ebert jamg'armalari Germaniya Federativ Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi huquq sohasida xalqaro hamkorlik jamg'armasi, shuningdek Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati O'zbekistondagi hamkor tashkilotlar bilan iqtisodiy loyihalar bo'yicha ko'p yillardan buyon muvaffaqiyatli aloqalar o'rnatib kelmoqda. O'zaro manfaatli hamkorlikning yana bir jihatini bu O'zbekistonda oxirgi yillarda Germaniyaning jamoatchilik fondlari faoliyatining kengayib borayotganini ko'rishimiz mumkin. O'zbekistondagi jamoatchilik fondlari bilan birgalikda ko'p sohalarda, ya'ni islohotlarimizning muhim bo'g'inlari bo'lgan, muhim yo'nalishlari bo'lgan sohalarda muloqotlar olib borib, qo'shma loyihalar ishlab chiqib va buni biz natijalarini bugun ko'ryapmiz. Bu nafaqat katta shaharlarda, balki chekka-chekka viloyatlarda ularning faoliyati yanayam har bir viloyatning chekka hududlariga kirib borayotganini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Это самый первый немецкий фонд, который открыл представительство здесь, в Узбекистане. Конрад Аденауэр Узбекистанда вакалатханасини очган илк немис жамғармасидир. Сонги йилларда Ўзбекистон-Германия муносабатлари кўп қиррали, стратегик ва ўзаро ишончга асосланган хусусият касб этмоқда. Замонавий халқаро муносабатларда бу ниҳоятда муҳим. Жамғармамиз Ўзбекистон-Германия алоқалари ривожини ҳар томонлама қўллаб-қувватлаб келмоқда. Шу мақсадда биз Ўзбекистондаги давлат-нодавлат ҳамкорларимиз ақл марказ
tashkilotlari, ayniqsa tahliliy markazlar bilan yaqindan ishlamoqdamiz. O'zbekiston-Germaniya munosabatlari faollashuv fonida fuqarolarimizning nemis tilini o'rganish va ushbu mamlakatda tahsil olishga bo'lgan qiziqishi ortib bormoqda. Bugungi kunda O'zbekistonda 300 mingdan ortiq maktab o'quvchilari, 19 ming nafar talaba Goethe, Schiller va Kant tilini o'rganyapti. 24 ta maktabda esa nemis tili chuqurlashtirilgan tarzda o'qitilmoqda. Mamlakatimizning barcha viloyat markazlarida va Toshkent shahrining 4 ta oliy ta'lim muassasasida nemis tili birinchi til sifatida nemis filologiyasi kafedralar mavjud bo'lib o'rganib kelinmoqda. Germaniya Yevropaning aholi jihatdan eng ko'p aholi soni ko'p mamlakatlar qatoriga kiradi. O'zbekiston ham o'zining aholisining soni jihatdan O'rta Osiyoda eng yirik davlat hisoblanadi. Bu nimadan darak beradi? Demak, ham Germaniya ham O'zbekiston ham yirik aqliy potensialga ega mamlakatlar hisoblanadi va ular uchun ta'limni rivojlantirish, ta'lim orqali rivojlanish muhim soha hisoblanadi. Shu bilan birgalikda o'zbek tiliga qiziqish ham ancha ortgan. Masalan, Berlin shahridagi Gumbot universitetida O'rta Osiyoni o'rganish tadqiqot markazi mavjud bo'lib, bu yerda o'zbek tili o'rganiladi va ushbu sohaning talabalari har yili O'zbekistonga kelishib, ular bu yerda turli loyihalar ustida ish olib borishadi. Bugungi kunda O'zbekistonda 6,5 mingga yaqin etnik nemis millatiga mansub aholi istiqomat qiladi. Ularga o'z milliy an'analari va madaniyatini asrab-avaylash bo'yicha barcha sharoitlar yaratilgan. Ular Germaniya bilan yaqin aloqada. O'zbekistonda nemis millatiga mansub fuqarolar nafaqat o'zbek jamiyatining ajralmas qismi, balki ikki davlatni bog'lovchi ko'prik sifatida ham ko'riladi. O'n to'qqizinchi asrning 70-yinchi yillarida minglab nemislar O'zbekistonda yashashgan va o'sha yillardan boshlab o'zbeklar o'rtasida shogirdlari ularning bo'lgan. Masalan, birinchi o'zbek fotografi Xudoybergan Devonovning ustozi nemis millatiga mansub. O'zbekiston xalqi juda mehmondo'st. Shuningdek, o'rganishga, izlanishga qiziqishi yuqori. Men yashaydigan kichkina shaharchada istiqomat qiladigan 10 ga yaqin o'zbekistonlik yoshlarni taniyman. Ular turli kompaniyalarda, treninglarda tajriba oshirib, kasb va ish malakasiga ega bo'lmoqdalar. Shuni aytib o'tishim kerakki, hozirda Germaniyada O'zbekistonga bo'lgan qiziqish ortgan, ya'ni xalqlarning o'zaro bir-birini yaqindan bilishi, muloqot qilishiga bo'lgan intilishi oshmoqda. Xulosa o'rnida aytishimiz kerakki, Yevropa Ittifoqida yetakchi bo'lgan Germaniya Federativ Respublikasi bilan Markaziy Osiyoda yetakchi davlatlardan biri bo'lgan O'zbekiston o'rtasidagi turli sohalardagi hamkorlikning ufqlari juda ham keng. Va ikkala davlat ham o'zini uzoq yillarga mo'ljallagan geostrategiyasida albatta buni hisobga oladi. Va o'zaro bir-birini milliy manfaatlarini hurmat qilgan holda shu manfaatlarni yuzaga chiqarish uchun birgalikda intiladi degan umid bildirib qolamiz. Ikki tomonlama munosabatlarning bugungi rivoji Germaniya O'zbekistonda demokratik islohotlarni qo'llab-quvvatlayotganidan dalolatdir. Shu o'rinda O'zbekiston-Germaniya oliy darajadagi sammiti istiqbolda hamkorlikning umumiy yo'nalishlarini birgalikda belgilab olish imkonini beradi.